Assalomu alaykum. Bizni kuzatuvchilarimiz, do'stlarimiz, birodarlarimiz. Biz manalikni boshladik. O'tgan videomizda narigisini qo'ydik, yana yonidagi uchastkani ham xudo xolasa birini bo'lib, ikkinchi etajga xudo xolasa harakatdamiz. Manalikni mana bugun quyib olsak, rishnoy, hamma narsa rishnoy bizda. Kran, asos bu narsalar aytilmaydi. Mana pastda kranlar ishlayapti. Mana nasoslar ham ishlayapti. Mikserlar mana orqa-marqa kelyapti. Ko'chada ham bor. Manda turibdi. Hop. Xohlasa buni quyib olsak, ertaga bolalarga bayram. Ana shuni ustida bir shashlik xo'rlik qilamiz deb niyat qilishdi. Shuni quyib olaylik deb mana harakatdamiz. Bilaverasizlar, yasharga.